Hurmatli vatandoshlar, bizda bugungi roligimizda sizlarning e'tiboringizga 3-qavatdan yangi domda, dik yo'lni bo'yida, Karat kafe, Kamushka ro'parasidagi domda 3 xona kvartirani ko'rsatib o'tamiz. 82 kvadrat metrda joylashgan ekan, ichini jihozlar bilan sotiladi. Hamma yeri o'ng'ayli. Bu tarafimiz azizlar Olimpiya stadioniga kelsangizlar bo'ladi. Shumbala, shu yerdan yana azizlar chapga kirsangizlar, to'g'ri Darital Urdun universitetiga borasizlar. Yonimizga kelsangizlar, Dehqon bozoriga ketasizlar. Xalq bank, Hamkor bank bu yerda Kamush Gamburg ajoyib местоположение azizlar. Shu domimizda bo'ladi 3-qavatda yana. Azizlar, etaj ham zo'r, местоположение ham zo'r. Bog'cha, maktab ham hamma yeri o'ng'ayli место da joylashgan, hurmatli vatandoshlar. Yana bir afzallik tarafi, ikkilamchi kredit ham to'g'ri keladi. Налог chiqmaydi. Azizlar. Magazinlar ham hech qanaqa muammosi yo'q, hurmatli vatandoshlar. Qani ketdik esa sizlar bilan birgalikda kvartiramizni ko'rib o'tsak. Bismillahirrohmanirrohim deb azizlar xonadonimizga kirib keldik. Kirgandan o'ng tarafimizda раковина si, yana suv kelib turibdi. Напор zo'r, shaharning markazi, bu yerda yana kafelar qilingan. Chap tarafimizda прихожка lar, oyoqdagi gilamlar, hamma narsasi qoladi. Hech narsa olinmaydi. Azizlar, 3 xonadan iborat 82 kvadrat metr. Bu yerda zali, hojatxona, kattalar uchun спальня, детский спальня, oshxonasi, yuvinish xonasi bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Bir yandan ko'rsatib tanishtirib boramiz. Yuvinish xonasidan boshlaymiz yine. Аккуратный kafeldan chiqib turibdi. Bu yerda раковина si, vannasi, yine registrlar ham bor, arisollar ham qo'yilgan. Hamma joyi tozadandan. Bu yerda dish чётка qo'yilgan idishlar ham bor, hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimizda esa oshxona qismi bo'ladi. Кухонный mebellar, yine gaz plitalari, вытяжка lari, двухконтурный котёл lar, gaz счётчик lari hamma joyi taxlangan. Jalyuzlar ham ajoyib bundan oshxona mosidan o'rnatganlar. Registrlari, aynalari plastik ramlangan. Shahrimizning markazi, ajoyib местоположение, hurmatli vatandoshlar. Shuning shaharning qalb markazidan joy qarab yurgan yaqinlaringiz bo'lsa, bemalol videoni tashlab qo'yasizlar, biz orqali kelib joy olib foydamiz degandan xursand bo'lamiz. Bu yerimiz детский спальня, bir 2,5 4,5 metr kattalikda bor. Hurmatli vatandoshlar. Bemalol ikki farzandingiz arqayin o'ngishadi. Ikki farzand o'ngishadi arqayin azizlar. Bir odamlik ikki спальня qo'yib berasizlar. Bu yerimiz zal qismi bo'ladi. Zalimiz ham keng azizlar. 5,5 5,5lar shundaylar chiqib boradi azizlar. Eng oyoq gilamlar to'shalgan, уголок larni chiroylisidan qo'yganlar azizlar. Ustallar ham аккуратный sidan, bu yerda TV zonasi azizlar, televizorlar ham o'rnatilgan, hamma joyi qoladi. Pardalar o'rnatilgan, аккуратный bir chiroyli chiqqan, hamma joyi registrlari bor. Dik yo'lni bo'yidagi domda azizlar, e'tibor qiling, Kamish Gamburgni ro'parasi yangi domda, yana 3-qavatda, eshiklari plastik ramondan yana. Dik yo'lni bo'yida центральный yo'l. Azizlar, bu tarafimizda KFC, keyin Dehqon bozor, Xalq banki, Karat kafe, bu tarafimizda Darital bo'ladi. Keyin bu yoqqa kelsangizlar Olimpiya stadioniga ketadigan yo'limiz. Ajoyib местоположение dan shunday 3 xona kvartirani e'tiborlaringizga havola qilib ko'rsatib o'tamiz azizlar. Bog'cha maktabidan umuman problema yo'q. Suv, свет, gaz ham VIP. Marshrutlar o'tib turibdi. Azizlar, hamma marshrut 5, 7, Salardan azizlar 19 marshruti, hamma marshrut o'tib turibdi. Hamma yeri o'ng'ayli. Dehqon bozoridan пешком borsangiz bo'ladi. Urdu universitetini ham, Dorital ham azizlar, Rosintr bozor deysizmi, Olimpiya stadioni, Shumbala, Gidro kollej, автодорожный kollej, Narxoz universitetini ham yaqin yerda joylashgan shuning yangi domdan 3 xona kvartirani e'tiboringizga havola qilib o'tyapmiz. 82 kvadrat metr ekan, narxi 59 500 dollar aytilib turibdi. Kelishadigan yer ham bor azizlar. Kelib ustida savdosini qilib olishingiz mumkin. Bu tarafda esa kattalar uchun спальня, birimiz shu mollar bor, uzunasi 420 размер da. Gilam to'shalgan, pardalar osilgan, registrlar qo'yilgan, обой lar ham ajoyib мощный обой lardan. Hurmatli vatandoshlar, MDF eshiklar ham qo'yilgan, ajoyib состояние da. Bu ham hojatxonasi bo'ladi, аккуратный chiqqan, ajoyib bir chiroyli joy ekan. 82 kvadrat metrda joylashgan 3 xona kvartira dik yo'lni bo'yida, Kamish Gamburgni ro'parasidagi domda azizlar. Местоположение zo'r. Narxi 59 500 dollar. Dokument taq. Xohlasangiz naqd pulda, xohlasangiz ikkilamchi kredit ham olsangiz bo'ladi azizlar. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol murojaat qilasiz. Ekranda sizlar uchun обязательно nomerlarimizni qoldiramiz. Kanallarimizga obuna bo'lib, videolarimizga layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.